Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Taliban aholiga pasport berishni boshladi. Twitter bloklangan yurtda Senat raisi har kuni tweet yozadi. Qirg'iziston prezidenti futzal turnirida to'purar bo'ldi. O'zbekistonga TikTok qaytishi mumkin. Andijon viloyatining sobiq hokimi vafot etdi. Odil Ahmedov butsasini mixga ildi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan sud zalidagi janjalli video yuzasidan Sirdaryo viloyati sudining rasmiy bayonoti e'lon qilindi. Rossiyaning Tyumen viloyatida migrantlarga taksichilik qilish taqiqlandi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Taliban aholiga pasport berishni boshladi. Afg'onistonda hokimiyat tepasiga turgan Taliban harakati 18-dekabr kuni fuqarolarga pasport berishni qayta tiklamoqda. Taliban harakatining aytishicha, jarayon ertaga 19-dekabr kuni Kobul va boshqa ba'zi joylarda boshlanadi. Hozircha faqat avval murojaat qilgan afg'onlar pasport oladi. Shuningdek, 2022 yil 10 yanvardan yangi arizalarni qabul qilish boshlash rejalashtirilgan. Twitter bloklangan yurtda Senat raisi har kuni tweet yozadi. Ijtimoiy tarmoqlar bloklanishi bo'yicha Senatdan izoh so'raldi. O'rganib, yana qo'shimcha axborot beramiz. Bu yerda xorijiy delegatsiya parlamentlar bilan ishlash uchun imkoniyat masalasi ham bo'lishi mumkin deya Tanzila Norbayevaning Twitter bloklangan O'zbekistonda qanday qilib shu tarmoqdan foydalanayotganligiga izoh berdi. Senator Farhod Boqiyev. Qirg'iziston prezidenti futzal turnirida to'purar bo'ldi. 17 dekabr kuni Bishkekda Qirg'iziston futbolining 100 yilligiga bag'ishlangan futzal bo'yicha o'rtoqlik turniri bo'lib o'tdi. Turnirda davlat rahbari Sadir Japarov prezident administratsiyasi jamoasi safida ishtirok etdi. Turnirda esda qolarli voqea, xonandalardan iborat jamoa darvozaboni prezidentning boshiga zarba bergani va penalti belgilanganligi bo'ldi. Prezident penaltini golga aylantirdi. Sadir Japarov dastlabki 2 o'yinda 5 gol urdi va 2 o'yindan keyin to'purarga aylandi. 3 o'rin uchun bahsda esa yana 4 gol urib, turnir to'purari bo'ldi. O'zbekistonga TikTok qaytishi mumkin. Milliy mass-mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi Vasiliy kengashining raisi Komil Alamjonov Tio Betram bilan uchrashdi. Uchrashuvdan so'ng Komil Alamjonov quyidagi fikrlarni bildirib o'tdi. TikTok zararli bo'lsa, uni foydali resursga aylantirish lozim. Ru va bunga o'xshash kompaniyalar faoliyatini cheklash emas, balki ular bilan yaqindan muloqot, hamkorlik o'rnatgan holda ishlash hamma uchun ko'proq manfaatli va to'g'riroq bo'ladi deb o'ylayman. Aynan shu maqsadda bugun TikTok kompaniyasining vitse-prezidenti kompaniyaning mas'ul xodimlari bilan juda samarali onlayn uchrashuv o'tkazdik. Uchrashuvda o'zaro hamkorlik masalalarini muhokama qildik. TikTok vakillariga tarmoqning ichki normalari va ayrim tartib qoidalarini ko'rib chiqish, uni O'zbekiston qadriyatlari, urf-odatlar va mentalitetimizga moslash bo'yicha takliflar berdim. Ular tomonidan bu taklif albatta inobatga olinishi. Bu borada hamkorlik shu bilan birga o'zbek tilini ham kiritishga tayyor ekanligini ma'lum qildi. Andijon viloyatining sobiq hokimi vafot etdi. Andijon viloyatining sobiq hokimi Saydulla Begaliyev 17 dekabr kuni 67 yoshida vafot etdi. U 1954 yilda Oltinko'l tumanida tug'ilgan. 1979 yil Farg'ona politexnika institutini tamomlab, Oltinko'l tumanidagi qurilish tashkilotlarida turli vazifalarda tuman ijroiya qo'mitasi raisining qurilish ishlari bo'yicha o'rinbosari hamda Andijon viloyati qishloq xo'jaligi boshqarmasi boshlig'ining qurilish bo'yicha o'rinbosari lavozimlarida ishlagan. 1993 yildan 2001 yilgacha Izboskan tumani hokimi, 2001 yildan 2003 yillarda qishloq va suv xo'jaligi vazirining birinchi o'rinbosari, 2003 yilda Toshkent viloyati hokimi o'rinbosari, 2003-2004 yillarda qishloq va suv xo'jaligi vaziri vazifalarida ishlagan. Saydullo Begaliyev 2004 yilning 25 mayidan 2006 yilning 13 oktyabr kuniga qadar Andijon viloyatini boshqargan. Odil Ahmedov butsasini mixga ildi. 34 yoshli futbolchi bugun Orzuning shonli yo'li nomli kitobining taqdimot marosimida karyerasini tugatganligi to'g'risidagi xabarni yetkazdi. Qayd etish joiz, Odil 1987 yil 25 noyabrda Namangan viloyatida tug'ilgan. Futbolchilik faoliyatini esa 2006 yildan Paxtakorda boshlagan. 5 yil davomida toshkentliklar tarkibida yetarli tajriba to'plab ulgurgan yarim himoyachi 2011 yilda Maxachkalaning Anji klubi bilan shartnoma imzoladi.
imzolagan. Dog'istonliklar safida jahonning yulduz futbolchilari bilan asosiy tarkibda to'p tepgan hamyurtimiz 2014-2016 yillar davomida Krasnodar 2017-2020 yillar ichida Shanxay Gibt jamoasi bilan ulkan yutuqlarga erishgan. Joriy mavsumda esa Odil Shenjin sharafini himoya qilgan. U O'zbekiston terma jamoasi safida 2007-2021 yil ichida 105 o'yinda 20 ta gol urishga muvaffaq bo'lgan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan sud zalidagi janjalli video yuzasidan Sirdaryo viloyati sudining rasmiy bayonoti e'lon qilindi. Jinoyat ishlari bo'yicha Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar sudi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 206-moddasi 1-qismi, 234-moddasi 1-qismi va 235-moddasi 2-qismlari A, V, G, J bandlari bilan ayblangan Qurbanov Abdug'affor Isaqulovich, Mirzambayev Elyor Ne'matulla o'g'li, Alibayev Nodir Baxtiyor o'g'li va Sherbekov Boburjon Shavkat o'g'illariga oid jinoyat ishi mazmunan ko'rib chiqildi. Sud majlisi 2021 yil 5-noyabr kuni boshlanib, 9-dekabr kuni yakunlandi. Qurbanov o'zining jinoiy sheriklari Alibayev, Mirzonboyev, Sherbekov hamda boshqalar bilan qarindoshi Mirzayevdan sotib olgan telefon pulini bermayotgani bahona qilib, 2020 yil 4-avgust soat 22:30 fuqaro Batirov Abdulaziz Abdurovichni Guliston shahri Sayqal mahallasida joylashgan yagona savdo do'konida ushlanib, uni urib do'pposlab yotqizib qo'llariga kishan taqib, jinoiy sherigi Guliston shahar ichki ishlar organi FMB 1-sonli mahalla ichki ishlar bo'linmasi jinoyat qidiruv guruhi tezkor vakili Sherbekov ning boshqaruvidagi Nexia 2 rusumli 20K771K davlat raqamli avtomashinada asossiz ravishda Guliston shahar ichki ishlar organi FMB 2-sonli ichki ishlar bo'limining ma'muriy binosiga olib borishib, u yerda Botirovni haqoratlab, urib tepishni davom ettirishib, qo'l bilan bo'g'ib, uning qo'liga kishan taqqan holda bino hovlisida joylashgan hojatxonaga olib kirib, boshini unitazga tiqishib, qonunga xilof ruhiy, psixologik, jismoniy bosim o'tkazishgan. Shundan so'ng Qurbanov, Mizonboyev, Alibayev, Sherbekovlar o'zlari sodir etgan jinoyatni kelgusida fosh etilishini oldini olish va jinoyat jazosidan qutulib qolish maqsadida 2020 yil 5-avgustda ichki ishlar organi xodimining qonuniy talabini bajarmagan va qochishga uringan shaxsni ushlash hamda ushbu shaxsga maxsus vosita qo'llanilganligi to'g'risida bayonnoma rasmiylashtirishib, ushbu bayonnomani aslida Botirov ushlagan vaqtda ishtirok etmagan va holatdan xabardor bo'lmagan xolislarga imzolangan. Qurbonov tezkor vakil Mizonboyev, Oqoltin tuman ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'linmasi boshlig'i Hamidov hamda boshqalar bilan birga Hamidovning akasini tinchini buzganligini bahona qilib, 2020 yil 19-sentyabrda soat 21:30 fuqaro Ayubov Sherali Qurbon o'g'lini telefon orqali Guliston tumani Yulduz mavzesida joylashgan Hamidovning uyi oldiga chaqirishib, shu joyga o'zining shar'iy nikohida bo'lgan ayoli bilan yetib kelgan. Ayubovni urib do'pposlab, yerga yotqizib, qo'llariga kishan taqib, asossiz ravishda o'zlarining boshqaruvida bo'lgan, tergovga aniqlashning imkoni bo'lmagan Qurbonovning boshqaruvidagi avtomashinada Guliston shahar ichki ishlar organi FMB 2-sonli ichki ishlar bo'limining ma'muriy binosiga olib borganlar. Shundan so'ng Qurbonov, Mizonboyev, Hamidov va boshqalar Ayubovni 2-sonli ichki ishlar bo'limining ma'muriy binosining 2-qavatidagi tezkor vakillar uchun ajratilgan xizmat xonasiga olib chiqishib, u yerda Ayubovni qo'llari kishanlangan holda qo'l va oyoqlari bilan urib do'pposlaganlar. Shu vaqtda u yerga yetib kelgan Guliston shahar ichki ishlar organi birinchi o'rinbosari Shodmon Qulov, Qurbonov va boshqalarning jinoiy harakatlarini to'xtatmasdan, aksincha ularga qo'shilib, Ayubovning badanlarini turli sohalariga qo'l va oyoqlari bilan urib tepib, maxsus rezina tayoq bilan boshiga bir necha marotaba urib, tan jarohatlari yetkazganlar. Shundan so'ng Qurbonov, Mizonboyev, Hamidov, Shodmonqulov va boshqalar o'zlari sodir etgan jinoyatlarni fosh etilishini oldini olish va jinoiy jazodan qutulib qolish maqsadida Ayubovni 2020 yil 20-sentyabr kuni soat 2:00 2-sonli ichki ishlar bo'limi binosidan olib chiqishib, post patrul xizmati avtomashinasida Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi Sirdaryo filialiga olib borishib, u yerda go'yoki guvohlantirish o'tkazishib, shifokor Hakimovdan Ayubovning tanasiga o'tkir travmatik jarohatlar aniqlanmagani haqida ma'lumotnoma yozdirib olishib, Ayubovni Guliston shahar ichki ishlar organi FMB 2-sonli ichki ishlar bo'limiga qaytib olib kelishib, shundan so'ng uni ushlaganliklarini qonuniylashtirish uchun fuqaro
Hamidovdan Ayubovning harakatlari ustidan shikoyat yozdirib olishib, Ayubovning shu kuni soat 4:00 ga qadar noqonuniy ushlab turishib, tan jarohati olgani haqida boshqa huquqni muhofaza qilish organlariga murojaat qilgan taqdirda uni qamatib yuborishlari bilan qo'rqitib, Guliston shahar ichki ishlar organi FMB 2-sonli ichki ishlar bo'limi binosidan chiqarib yuborganlar. Qurbanov, Alibayev, Mizambayev, Sherbekov hamda boshqalar bilan birga jiyani Qurbonovga tan jarohati yetkazganligini bahona qilib, 2021-yil 17-yanvar soat 20:00 da Dadaxonov Lazizbek Rahmatulla o'g'lini Guliston shahrida joylashgan Farovon nomli kafedan shu yerdagilarni ko'z o'ngida olib chiqib, Sherbekovning boshqaruvidagi Nexia 2 rusumli davlat raqamli avtomashinada asossiz ravishda dastlab Guliston shahar, so'ngra ma'muriy binosiga olib borishib, binoning orqa hovlisidagi Qurbonov va Aliboyevlar Dadaxonovning badanini turli sohalarga qo'l va oyoqlari bilan urib-tepib, bo'ynidan bo'g'ib, qo'lida kishan taqib bino hovlisiga joylashgan hojatxonaga olib kirishib, sud hukmiga ko'ra Qurbonov Abdug'affor Isaqulovich, Mizambayev Elyor Nematulla o'g'li, Aliboyev Nodirbek Baxtiyor o'g'li va Sherbekov Boburjon Shavkat o'g'li O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 206 moddasi 1 qismi, 234 moddasi 1 qismi, 235 moddasi 2 qismi bandlarda ko'rsatilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topilib, Qurbonov Abdug'afforga 6 yil 6 oy muddatga, Mizambayev Elyorga 6 yil 6 oy muddatga, Alibayev Nodirbekka 5 yil 6 oy muddatga hamda Sherbekov Boburjonga 5 yil 3 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazolari tayinlangan. Rossiyaning Tyumen viloyatida migrantlarga taksichilik qilish taqiqlandi. 2022-yildan Tyumen oblastida xorijliklarga jamoat transporti va taksi xizmatida ishlash taqiqlanadi. Region gubernatori Aleksandr Mor bu boradagi tegishli farmonni imzoladi. Hujjatda qayd etilishicha, patent asosida ishlaydigan xorij fuqarolariga oblast hududida jamoat transporti, shahar atrofida yo'lovchi va yuk tashish sohalarida faoliyat yuritish taqiqlandi. Farmon 2022 yil 1 yanvardan kuchga kiradi.